Manaki tanachi ko'rdi balasi. 4 kilo 800 yo 900. Sheriklarini sotgandim buni. Ey Alloh. 5 kilo ham keladi manimcha. Kanalda sotib yubordim. Endi tuletdan ajratib, ha, katakka endi qamaldi. 5 minut, 6 minut bitta tepishtirishibdi. Ikki tomondan mana yurib, betini teskari qilib urganda mazasini qochirib qo'yayotgan jonivor. Ha, joning sog' bo'lsin, mana endi rozi bo'ldim. Xuddi shuni to'nkasi ham chiqqan bitta kundasi. Hozir uni ham syomkaga tashlab yuboraman. Joning sog' bo'lsin. Bu xo'rozni haqqiga qolgan, nimani haqqiga? Chetda ochilib katta qilishgan. Chetda qo'ygan bu.